O Zohid ukam, puldan umuman muammo yo'q ukam bizada, bilasan-u. Nechi pul? 1 milliard. 1 milliard chiqarib beraman ukam. Xohlasang so'm, xohlasang valyutada. Baland foiz kredit olib qo'yganmiz. Uni ham yopib chiqarib beraman. Umuman muammo yo'q ukam. 3 kunda, eng qizig'i, buni foizida 1 milliard olsang, yiliga 150 million qo'shib qaytarasan, ukajonim. Bo'ldi, ke, ishingni bitirib beraman. 3 kunda, muammo yo'q. Mana shu haftani oxirigacha chiqib ketadi ukam puling. Naqd ko'rinishda olib ketasan. Bo'ldi, kutaman, ukajonim. O'rtoqlar, agar sizlarga 50 milliondan 5 milliardcha naqd ko'rinishda pul kerak bo'lsa, pastdagi nomerlar aloqaga chiqib turasizda, garovga yashab turgan uy joy, noturar joy bilan qo'ysanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Eng qizig'i, buni foizida. Qoldiq summaga 15% dan, o'rtoqlar. Mana shu videoni kredit qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar, o'rtoqlar. Baland foiz olib qo'ygan bo'lsanglar, uni ham yopib chiqarib beramiz, o'rtoqlar. Sariq bola har doim oldinda. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bosinglar gazini.